Ana aka, assalomu alaykum, ehson qiling ukam. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ko'tsan san, bilasan? Ha? Ha, aktyor eng Oskar berish kerak sanga, aktyorga. Jinnining bechorani yoqib kelishingni qara. Tanib qolib, keyin sekin qara muomalang o'zgarishini. Tirikchilik qalay bo'lyapti? Yaxshi. Yaxshimi? Bitta bechorani yoqib ber, bitta bechora. Ya bitta bechora bu, ber qani. Ay, молодец. Bo'pti, ehson qilaman bitta, qani. Bittaga, давай. Nima? Dononiki. Yutsam beraman, yaxshi. Ha. Nima? Ha, shunday berib yuborishim kerak, ha? Nima, unaqa aktyorsan, menga qara. Kim o'rgatadi san aktyorlikni, kim o'rgatadi? Hech kim emas. Shu tug'ma sanda, tug'ma, tug'ilasan shunday aktyor bo'lib. Talant. Talant, ha? Bo'ldi. Har kuni necha pul ishlayapsan talantingda? 200 000. Aktyorlar ishlamayapti.